O'zbekiston hamma narsasidan faxrlansa bo'ladi. Serqiyosh ulka, Toshkent, ham Samarqand, Jizzax har bir viloyatda dam oladigan yaxshi joylari bor. Chet eldagilarga O'zbekiston hamma narsasidan faxrlanib ayta olaman. Men bu savolga javob bera olmayman. Yuvachivalar juda shirin. Butun jahon bo'yicha nomdor. Nomi chiqqan Rossiyalarda sevib iste'mol qilishadi. Navro'z bayramimiz juda ham ajoyib o'tadi. Masalan, menga o'zimga ham juda ham yoqadi. Milliy urf-odatlarimiz, chetdiklarga juda qiziqda bu narsalarimiz biz urf-odatlarimiz. Milliy boyliklari bilan. O'zbekistonimizda hech joyda bunday narsalar yo'q-da, to'g'risi. Tinchligi bilan faxrlanaman eng birinchi. Bilmadik. Bilmadim, nima aytaman. Endi shu sportchilarimiz ham bor abchete. Sport sohasida yaxshi yutuqlarga erishayotgan anaqalar bor. Ya endi misol uchun bokslar, Angrenda tur baza bor. Dam olganda chiqib ketardi, juma kuni ketib, oddiy kuni qaytib kelar edik. Bu O'zbekistonning Shvetsariyasi, haqiqatan Shvetsariyaning o'zi. Mana o'sha yerga bormaganlar borsa, haqiqatan aytadi, qatga keldik biz. Odamgarchilik yaxshi, mehmondo'stligimiz, aholi bilan maqtansa bo'ladi, boshqa bilmadim, nima bilan maqtanish mumkin. Samarqand, Buxorolar bor, tarixiy joylar, muzeylarimiz bor, yana milliy taomlarimiz. Ko'pchilik eshitaman, o'zimni o'rtoqlarim ham masalan chet elga chiqsa, birinchi navbatda tarixini aytib bersa, odamlar qiziqishar ekan. Go'zal, tinch, yana nima desa bo'ladi? Mehmondo'st. Odamlari sodda deb o'ylayman. O'zbekistonda asosan shu Samarqand, Buxoro, Xivani shu mashhur. Toshkent ham o'zida mashhur joylari bor. Tavsiya qilgan bo'lardim. O'zi bizning mashhur taraflarimiz ham, alibi taraflarimiz ham shu deydi. Eski joylar o'zimizdan qadimiy joylarga, Samarqand darvoza mana shu o'zimizdan shahar taraf mashhur Chorsiga, Chig'atoy darvozalariga shunaqa joylarga kelishini xohlardim. Shahar markazida juda ham chiroyli joylar ko'p. Mehmonxonalarimiz bor, ularga alohida sharoitlar yaratilgan. Kelishsa albatta juda xursand bo'lib kelishadi. Tarixiy obidalar, sayohat qiladigan dam olish maskanlari juda ham ko'p. Masalan, ularda shu mehmonxonalar turli xil. Tavsiya qilgan bo'lardim hammalariga albatta. Choponi bor, mana do'ppilari bor, milliy zardo'shli anovlari bor. Har xil kasb hunarlari bilan mana shu o'zimizni milliy kiyimlarimiz bilan ham faxrlanib aytgan bo'lardim. Mana bizani beshuvlarimiz bor, tayyorlagan har xil o'sha o'z-o'zani oldingi hozirgi yangi anaqalardan ko'ra o'z-o'zani eski yog'ochdan tayyorlangan arg'inchoqlarimiz bor, kalaskalarimiz bor, o'shalarni muomala madaniyati tezroq rivojlanayotganligi farzandlarimiz o'ta ilmlikka chanqoqligi, mehmon do'stligi, qiyinchilikka sabrli bilan rivojlanishga bor kuchi bilan intilayotganini aytolaman. Bizda tarixiy obidalar juda ham ko'p. Masalan, Samarqandda o'zim ham yaqinda borib keldim. Juda ham chiroyli, ajoyib, tarixga juda boy. O'zbekistonga kelishlar uchun shu tarixiy obidalarimizga maslahat berardim. Keyin hozirgi kunda yurtimiz juda ham rivojlanib bormoqda va yangi binolar qurilib, chet elga o'xshab ketmoqda. Chet elliklarga maslahat berardim O'zbekistonga kelishlarini. O'zbekiston albatta bir-biriga bo'lgan mehr-oqibati bilan, milliyligi bilan bizdan albatta yaxshi buyuk insonlar chiqqan. Mash yurtda tug'ilganimga juda ham xursandman. Men hech qachon O'zbekistonga almashmayman.